Ada. Ha kızım? Karnım açtı. Karnın açtı? Heh, yürü kızım. Bazardan narsa alıyorum. Hap. Vay vay. Bazar fakat. Maktab forma bo'lib ketdi-ku. Kızım, yürü. Do'konni birorini olamiz. Hap. Ye. Assalomu alaykum aka, keling. Valiyekum assalom. Bu yoqda kartishka, piyoz, uzum, banan bo'lardi, yo'qmi? Kartishka yo'q, formalar bor, mana. Forma nima qilaman? Qizimni qorni och. Forma olsangiz chaki, mana. Kartoshka, piyoz deysiz, undan ko'ra forma olish kerak. Qizim, novoxonada non beraman. Kartoshka, piyozni nima qilasiz? Forma ketyapti hozir, forma. Mana aka, yetib keldik. Siz ham 30 ming bo'ldi. 30 ming? Aha. Mana 50 ming. Mayda yo'qmi? Mayda yo'q edi-ya. Mana, qaytimiga maktab forma. Shunda qizingizga to'g'ri keladi-da. Oling, tortinmang. Voy, qo'y, formangni ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. A, bitta issiqdan berib yuboring. Issiqdan? Ha. Qizingizgami? Ha, qizimga. Xo'p, bo'ladi, hozir. Xo'p, qizim. Pulim qanida? Ana. Ha? Issiqdan. Issiqdan kiydirasiz. Ey. Ketdik. Ey. Aka, nona nima qilasiz? Forma olsangiz qizingizga. Forma sizga hozir. Soch olamiz. Ako, sadaqa raddi balo. Hidoyoliga sadaqa qiling. E qanaqa sadaqa? Shu chiroylini yuziga bir sadaqa qil, hay. Hay, bachangdan qizg'anma. Maya qara, sadaqa qilaman. Faqat o'rniga non berasan. Non? Ha, qizimni qorni och. Non yo'q. Forma bor.